o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev shu kunlarda toshkent shahrida o'tayotgan innoprom markaziy osiyo xalqaro ko'rgazmasida belarus delegatsiyasiga boshchilik qilayotgan belarus respublikasi va, bosh vaziri roman golovachenkani qabul qildi ikki ming o'n to'qqizinchi yil avgust oyida belarusga qilingan oliy darajadagi tashrifda erishilgan kelishuv va bitimlarni amalga oshirish masalari ko'rib chiqildi keyingi yillarda o'zbekiston belarus ko'p qirrali hamkorlik rivojida yuqori surat kuzatilayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi jumladan o'zaro savdo ko'rsatkichlari barqaror o'sib joriy yil boshidan buyon ellik yetti foizga oshdi iqtisodiyotning ustuvor tarmoqlarida ikki mamlakat yetakchi korxonalarining kooperatsiyasi kengayib bormoqda uchrashuvda tovar ayirboshlash hajmini shirish va mutanosibligini ta'minlash jumladan bunga qishloq xo'jaligi va sanoat mahsulotlarini to'g'ridan to'g'ri yetkazib berish savdo uylari tarmog'ini rivojlantirish orqali erishishga alohida e'tibor qaratildi mashinasozlik elektrotexnika farmatsevtika to'qimachilik va oziq ovqat sanoatida qishloq xo'jaligi va turizm sohalarida qo'shma loyihalarni ilgari surish muhimligi qayd etildi hududlararo hamkorlik salohiyatini ro'yobga chiqarish innovatsion dasturlar va madaniy gumanitar almashinuvni birgalikda qo'llab quvvatlash istiqbollari ham muhokama qilindi o'zbekiston va belarus o'rtasidagi o'zaro manfaatli amaliy hamkorlikni yanada rivojlantirish bo'yicha ikki mamlakat hukumatlari tomonidan yo'l xaritasi qabul qilinishi yuzasidan kelishuvga erishildi